Hürmetli vatandaş, bugünkü haberimizni başlayımız. Leksiyedesini Gacırız, Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü ıslaq 2024 yıl 10. ayının 8. günü haftaga seyşembe vatandaş. Bugünkü programlarımızda kılıçtan avval tününkü sözgel leksiyeler ve muhakemedeki bir ağır sözlerini evvel aydınlaştıraylı. Biz tününkü şundak dedik ki, hazır pensiyaga chiqqan Vinjabo qandaqsiga amaliy huquqning beshida turgan reis Xi Jinpingning qo'lida huquqni topshir deyalaydi deydi. Yani şunun içinde bir ağız getmiş şundaq aytdiki, bu qatim Vinjabo o'tirg'i chiqqanda Harbiy ishlar komitetining ma'mur reisi Zhang Yisha bilan birlikda ish qildi deydi. Demek bu bir savolimizga bu javobimiz buning to'liqlimi berdi vatandaş. Hazır torbette yani şu konu obzorcular mesela Ronyan, mesela Zhang Fengshi, mesela Su Shaohe, yani mesela Zhang'ın otur şerh doğrusu sözlavatıdır. Muşlarını koşkandı bularının bugünkü fikirlerimi hemmisi yığınçaklap bir noktaga. Mesela yakında Jungo Kompartiyası Vinjabo'nun yol yürüyüşü boyunca imiş. Bazarını rağbetlendiriş, iktisatını rağbetlendiriş. Yaki 4 yıllık rol oynaş için birinci qatimda biz sizlarga dedik 1 trilyon yuan dedik. İkinci qatimda biz sizlarga dedik 2 trilyon dollar dedik. Endi akşamlatin kelgan bir xabarda hazır bu pul umumiy sommadan aytganda 12 trilyon yuan. Hazır Jungo'nun pul zavodi adab pul besip chiqarayotgan gap vatandaş. Bunun içinde andım muşu pul bilen yaki muşu meblağ bilen Jungo iktisadını avval oy imaret ticaretini rağbetlendiriş, ondan payçek bazarını rağbetlendiriş. Asaslı işki nokta. Demek bu yerde Qaraganda Jungo'nun payçek bazarı ve oy imaret ticareti iktisadına bağlanıp kalışı diyen gap, bu iktisatın can tomiri süptede payçek bazarına başkuruş, iktisatın can tomiri süptede öy imaret, mülk, ticaret sahasına başkuruş, bu iktisatta halkılık mesele olması gerek vatandaş. Muşu işini, muşu yolunu körsetken Vinjabo aynı çağda 2008 yılı. Mesela 2009 yılı Uyguristan'da dehşetlik namoyish yuz bergan vaqtda. Yaki bu namoyish bastırılgan vaqtda şiddetlik namoyish, değil mi? Kechiringlar. Şiddetlik namoyish yuz berganda uni Xitoyning dehşetlik bostirishi yuz bergan mush yillarda Osiyodagi krizis, Jungodagi iqtisodiy krizis adab bostirib kelayotgan vaqtda biri siyosiy yo'l bilan Jungo jamiyatini amillikka chaqirish uchun Şavga vakası orqali Xitoy Kompartiyasi Uyg'urlarning hissiyatidan foydalanib, axir Uyg'urlarni bostirishni qo'lga keltirib, 2009 yildagi qonliq bostirish voqeasini paydo qildi. Bu tugidimi? Shu vaqtida Vinjabo 4 trilyon dollar, dollar emas. 4 trilyon Jungo puli, yani xalq puli ajratib, bozordagi turoqsizlikni tanışıgan ve yeki öz ornuğa keltirgandek bolgan edi. Ondan keyinki Jungo iqtisodning nima ekanligi sizlarga ayan, qanchalagan öy imaret, cho'ng öy imaret şirketlerinin hammasida qoldi. Onun xo'jayinlarining hammasi qo'lga olindi. Endi bu qatim 12 trilyon dedik, 2 trilyon dollar dedik, 1 trilyon dedik. Muşu pul bilen bu qatim Vinjabo aql ko'rsatib Jungo Kompartiyasi bozorni rag'batlantirish shaklida xarjlagan pul vaqt jihatini aytganda faqat bir haftaning oldi keyindagi ish vatandaş. Hozir qarasangiz bu endi mag'lub bo'ldi. Hozir Jungoda paychak bozori, ya'ni nima bo'ldi? Chavisi chiqdi, yeyildi. O'xshashli bir kunda Shanghai, Hong Kongda paychak bozori chavisi chiqdi, yeyildi. Demek mag'lub bo'ldi deganga. Bu yerda endi buni nimani keltiramiz vatanda siyosiy nuqtadan aytganda Vinjabo degan men dedim-ku, men yoqtirmayman bu obzorchini. Vinjabo degan bugun nima dedi? Onun degan gapida Jungoda yuz beradigan islohot yoki ishni echib etish, islohot uchun ishni echib etish kerak.
ishni echib etish uchun islohot olib berish kerak. Albatta shunday bo'ldi. Shuni qilib baxtı mag'lub bo'ldi. Eng oxirgi mag'lubiyat, eng oxirgi yo'l. Masalan, Su Shaoxuani gapiga aytganda, Jungo Kompartiyasi Xi Jinpingning eng oxirgi yo'li to'sildi. Şu bir hafta ichida mablag'ni soldi, lekin bozorning chovusi chiqqa yeyildi. Yana vatavergi chiqdi degan gap ekan. Masalan, hozir qanday shoirlar chiqdi? Fursat keldi dedi. Fursat keldi, O'rta Sharqda umumyuzlik urush boshlandi dedi. Masalan, Isroiliya G'azzada urush qildi, Suriyada urush qildi, Livanda urush qildi, hatto Yaman. Mush 4 davlat ichida urush qildi. Hozir Isroiliyaning nishoni kelar qatim İran. Bu tamam İsroiliyaning ixtiyoridagi ish. Chunki İran allaqachon 200 dona raketani qo'yib berdi Isroiliyaga. İsroiliya bu javobni qaytarish kerak. Bu shunga İranga hujum qilish, qaysi vaqt hujum qilish bu İsroiliyaning ixtiyorida qolgan ish. Demak, O'rta Sharq vaziyati, O'rta Sharqda İsroiliyaning bosh ko'tarishi, bugungi hisobda bir videoda Amerika Qo'shma Shtatlari hozir harbiy kuchini O'rta Sharqqa yetkazdi. Deb bo'lib, uning keyinda bir og'iz yetib kelgan bir og'iz qani Xi Jinping qo'rqib ketdimi? Fursat yetib keldi-ku. Tayvanga nima ish harakat qila olmaydi, Palampiston degan gap bu yetib keldi. Biroq buning keyinda yana bir xabar bor vatandoshim. Bu xabarlar Amerika ovozini eshitib ko'ring. Van Vit orbitini eshitib ko'ring. Bu xabarda hozir Amerika shundoq zo'r ko'lamli harbiy qurol-yarog'ni Tayvanga tashlab bo'ldi vatandosh. Yoki harbiy yordam, harbiy qurol-yarog'ni Tayvanga tashlab bo'ldi. Buning ichida ilg'or tanklar ham zavoddan chiqib Tayvanga yetib keldi degan xabarlar. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlari Tayvan bo'g'izini yoki Tayvan vaziyatini yoki Ulug' okean tinch okean vaziyatini hech qachon tashlab qo'ygani yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlari bu rayondan ayrilgani yo'q. O'rta Sharq balki qo'shimcha ish. Yoki asosli ish birdamda hal bo'ldi, qashana hal bo'ldi. Nima hal bo'ldi? Masalan, G'azzada tugadi Hamas, deyli. Livanda tugadi Hezbollah degan partiyaning odamlari hozir 4 qatim yangidan boshlab saylab bo'ldi. Nasrullohdan keyin 4-lisi o'q bilan, raketa bilan tugatildi vatandosh. Eşmi shundoq ig'ir vaziyat turdi. Endi Xitoy nima qilish kerak? Jungo ya Tayvanni modellayolmaydi, ya boshqa tarafni modellayolmaydi. Hozir umumiy kayfiyat, Vinjabodan kelayotgan kayfiyat, Changyushadan kelayotgan kayfiyat, Xitoyning prinsiga chiqqan kadrlardan kelayotgan kayfiyat, huquqni tortib olish. Xi Jinpingdan huquqni tortib olish. Lekin Xi Jinping huquqni ixtiyoriy oldi berib qo'ydigan ish yo'q. Xitoyda bunday qoida yo'qmi? O qarshilik ko'rsatdi, turli yo'llar bilan qarshilik ko'rsatdi. Xitoyda o'z ixtiyorli huquq topshirdigan ish yo'q. Ko'rsatdi, lekin hozir mushu jangu jidal junaqayda yuz berayotgan jangu jidal vatandosh. Endi mushuning ichida ben bir narsani selishtirib beray, huquqning qanday bo'ldi? Huquq tutib turgan muhit bilan sharoit o'zgarganda huquq qanday o'zgardi yoki huquq imtiyozdan kimning qo'liga tushadiganligi, ya'ni qanday o'zgarish ichida ro'yab chiqadi, reallikqa aylandi. Men misolni elib berayman sizga. 2022-yil 10-oyning 16-kuni Jungo Kompartiyasining 20-navbatlik partiya qurultayi ochildi Beijingda. Dal shu kuni 16-kuni Jungoning sobiq raisi Hu Jintao'ni qurultaydan qo'ltiqlab olib chiqib ketdi. O'ltirgan yerdan o'rnidan turg'izib qo'ltiqlab olib chiqib ketdi. Qo'lidagi materiallarni tortib olib ustalning ustiga tashlab qo'ydi. Yanada rais Xi Jinping o tarafda yana qaranda xalq vakillar qurultayining boshlig'i kim edi? Opinisiya chiqdi hozir. Shu kishi o'ltiradi. Shu ko'rinishni esingizga eling. Bugun tunugun men sizlarga so'zladim. Bugun siz shuning diqqat qilingki, hozir rais Xi Jinpingni huquq topshir dedi. Huquq topshir degan kishi kim? Wen Jiabao. Masalan, Zhang Yuxia ofitserlar bilan huquq masalasida Xi Jinping bilan ko'rishib bo'lib, Xi Jinping bir fikrga kelmaganligi, ma'qul demaganligi uchun ba'zi ishlarda Zhang Yuxia doklad qildi. Kimga? Hu Jintao bilan Wen Jiabao. Bular kim edi?
20. qurultayda 2022 yılı 10. ayının 16. günü naq meydandan elip çıkıp bitilgen adamlar idi. Bugün sen Xi Jinping, Xi Jinping'in münasebetlik dokalat, harbiy ishlar komitetining ma'mur raisi Zhang Yusha dal Xojintavla Vinja bog'da qilib oldi. Qanday qiladi ekan vatandosh huquq degan? Qanday qildi ekan masalan Uyg'ur davosiga, Uyg'ur davo qo'shiniga dog' tushdi deganda hozir tarafdan ramka qilib qo'ygan suratlarni qator tizib olib, yo'lda tushib kelgan suratlarni qator tizib olib, hozir qurultoychilarning radio televiziyasi hadab tarixni eslatib, reallikqa daritmalab, reallikni ko'rsatib, tarixga daritmalab, ajoyib hayvat bilan inovat nasl keltirish harakati elib beryotdi, da'vo bir yerda qoldi. Anaga selishtirsangiz, Xojintau Vinjabo voqeasi bugungi Xi Jinping Xojintau Vinjabo voqeasi qurultoychilarni selishtirsangiz dal inovat nasl keltirish, to'kilgan inovat nasl keltirish uchun faoliyat qilyapti. Anandaki yana nimayla qorchaq deganlar ular hadab bizga fursat keldi deb o'tiribdi, bu tarafda g'ansh yuribdi. Anandaki Eron qoldig'inim tunigan Istanbulda esilgan bu yig'in 25-kuni yo'ldoshlar jamiyati demdi, qarindoshlar jamiyati dem buningda Uyg'urning chiroyidan bir ikki odamning Uyg'ur chiroyi bor. Boshqalarning hammasi indoneziyalik, hindistonlik, marokashlik, o'rta sharqda qaysi ummonlik degandek mushu odamlar o'tirg'i chiqib, ha desa Doga Turkiston, Voga Turkiston, Koga Turkiston. Xitoy o'rta sharq to'g'risida yig'in ochdi. 2023 yil 7 ayning 23 kuni Falastinning 14 tashkilotini akilib Beyjing xitobnomasi, Falastin Beyjing xitobnomasi e'lon qildi. Bu yil 2 ayning oxirida arab davlatlarini Beyjingga keldi. Ba'zi nasihat, pand nasihat qildi. Demek Xitoy hozir amaliy harakati bilan o'rta sharqqa aralashayotganda Uyg'ur tilida so'zlaydigan bir ikki odamni aralashtirib İstanbul'da Yoldaşlar Cemiyeti, Qarindoshlar Cemiyeti'nin 16. navbatlik yig'ini deyilgan nimalarda zada qanday maqsad bor. Xitoy atrofdan o'rta sharqning ishiga amaliy aralashyapti, kuch bilan aralashyapti. Mushu kunda Uyg'urning besho qo'yilganligi qalpoq Doğu Turkiston, Poga Turkiston nemiş o'tirg'i chiqib qoldi. Yoldaşlar Cemiyeti, Qarindoshlar Cemiyeti bunun içinde Uyg'ur yok. Qarasam 5 nafar Uyg'ur birini bilib so'zlayotdi, boshqasi yo'q. Nemiş bu shunaq bo'ldi. Ishlar mushu vaziyat hozir mushunday ketayotganda, endi Xitoyning vaziyatida nima dedik? Matuvendeki yazma xabarlarini anglab o'taman vatandosh. Bunda xabar ekan, tuyuqsiz yetib kelgan xabar. Xalq pullari men buni ko'rish tushdi. Xalq pulining qimmat tushdi mavzuli xabar 10 ayning 7 kuni va e'tibor berildi. Xabar mundaq boshlandi. Bir haftalik dam olishdan keyin xalq pulining almashtirish qimmati 10 ayning 8 kunidan boshlab eng o'sal bir kunga yo'liqdi. Xalq pulining mamlakat ichidagi ayriboshlash qimmati 0.9% tushib ketdi. Savdo xodimlarining Beyjingning yaqindagi chiqim planidan umidsizlanganligini ko'rsatdi. Bu ahvol xalq puliga keladigan besimni eg'irlashtirib etdi. Bu tugedimi? Enandaki yana bir xabar ekranda masalan vatandosh Vinjabo martaba girishda, heliqi o'rinda o'ltirishda, baqanada o'ltirish martabasi girishda. Qizil ikinci avlod ciddi o'zgarish hosil qildi. Demak, hozir bu gapda Jungnan Xayning ichida hozir rahbarlik qatlamida o'zgarish bo'layotdi. Qaynoq bozor oxirlashgandan keyin, yana hozir pul bilan masalan trillion yuanni rag'batlantirish asosida paychak bozoriga solish, uy imorat, mulkiy tijoratga solish orqali rag'batlantirish bilan mush rag'batlantirish oxirlashgandan keyin Jungoda olam yoki zamon o'zgarishi yuz berdi. Vinjo
Ben dedim ben yaratmaydigan obzorchi Vinjao. Hazır men başta nemi dedim? Bir hafta içinde Hong Kong'da tügeçti payçak bazarı, Beijing'de çavusu çıktı yayıldı payçak bazarı. Haclangan pul orulangan neticeni mi? Yani bunun için tartqını muşu meblağını, pulunu bazarga selip bulup Cumhuriyet Kompartiyası hedef bütün memleket içinde halkının payçak bazarga pay koşup pay setölüşünü hareketlendirgen gap, siyasi hareketlendiriş elip bargan gap. Endi hazır bularning pulichi agar damiga tushib pulni sog'gan bo'lsa bularning puli qani? Tegadi fuqarolarning puli degan. Yana bir xabar. Xi Jinping eg'ir zarbaga uchirdi. Qara yetib keladigan vaziyat yetib keldimi? Ro'yxatning nazari. YouTube ekranda harbiy ishlar huquqi qo'ldan ketdi. Siyosiy hokimiyatni Vinjao nazorat qiladi. İqtisodni rag'batlantirish siyosati uzil kesal o'zgarish hosil qilishning kaynida ko'pchilik asli mavzu. Xi Jinpingning iqtisodni rag'batlantirish siyosati Vinjao ko'rsatgan aqldir. Hu Jintao Vinjao davlat ustozlari qayta o'ttirg'i chiqdi. 3 cho'ng harbiy rayonning boshliqlari almashtirib etildi. Xi Jinpingning armiya ichidagi odamlari tozalandı. Jungnan hayda allaqachon o'zgarish yuz berdi. Zhang Fengshika 10 ayning 7 kuni YouTube. Yana bir xabar. Xi Jinpingning eng oxirgi yo'li to'silib qoldi. Boshda aytdik. Cho'ng ishdan keyin yoki cho'ng ishdan rag'batlantirish ishidan keyin payçak bazarı alcırlaştı. Mesela meblağ saldı bu bir çoğun eş. İşke bazar, payçak bazarı, öy imaret bazarıga meblağ saldı. Leki işten keyin hemen ləhsədi oldu. Ekranda yana bir haber. Çünkü alcırlaştı. Hazır endi o naqda iqtisad ketdi mi ketdi. Mesela qanda otadan hazır ötken yılımı 2-3 yıl boptumu Merkezi Komitet alayda hizmet grupsi kurulup demiş. Buna Avustralyalik Hong Yanbing deydigan birisi var. Şunun sözü. Kurulup demiş. Bu Gong'an'ın yoki saqchining sirtida, davlat amallığının sirtida, davlat maxfiy ishlar nazoratining sirtida, yana maxsus jamiyatga qo'yib turadigan jasuslarni tashkillash, jasuslarni boshqarish tashkiloti, hukumat qarmog'idagi markaz. Bunun birinchi vazifasi jamiyatning ahvolini egallash va darhol markaziy hukumat xabar qilish. Hozir bu anmishada g'aljirlashdi deganda mushu jasuslar guruhi markaziy hukumat boshqarayotgan jasuslar guruhi hozir g'aljirlashdi. Ro'yxatning nazari 10 ayning 8 kuni. Yana bir xabar. Soqoruchay. Yani hazır buna şunda isim koydu bu Xitoylar usta. İsim qo'yishga Lavi degan Soqoruchay degan gap, Lavili Soqoruchay qurilishi degan gap. Ko'pchilik umid kutgan Jungo paychak bozori ovotligi echinishlik oxirlashdi. Qanday? Biz boshda so'zildik, bugun bu yerda sizlarga bu yozma shakldagi xabarni beryapmiz, hammasi moslashdi degan gap. Paychak bozori echinishlik oldi, oxirlashdi. Aslida bu navbatli xalq ommasi aldashqi bo'lmaydigan xalq ommasi ekan. Bu Yaponiyadagi Jiang Zemin'ning fikri. Biz boshda aytdik, fuqarolar bunga pul tashladimi, tashlamadimi, tashlagan bo'lsa butunlay qonveran bo'ldi. Hozir Jiang Zemin'ning nazari qaraganda bu qatim paychak bozoridan pay setib olish yoki pay qo'shish degan bu narsa Jungo fuqarolari undaq aldam holatiga tushmaydiganligini ko'rsatadi deydi Jiang Zemin. Jiang Zemin 10 ayning 8 kuni YouTube. Xo'sh xabar. Vinjaoning iqtisodni yuqori ko'tarish roli barg'ansari zo'rayishga boshladi. Anglashlarga qaraganda bu bir qancha kun ichida Xi Jinping Wang Huningni bir taraf qilib etishi kerak ekan. Ko'pchilik 3 cho'ng sabab ko'rsatib berdiki, Cumhuriyet Kompartiya tarixidagi
en çok hain vezir derhal o'ttirg'i chiqdi. Bu mavzuni qo'yibdi bu Suşavxa degan, bugun 10-8-kuni kim? Bu vezir o'ttirg'i chiqadigan yangidan Jungo'ga vezir bo'lib o'ttirg'i chiqadigan kishi kim? Ya uning ismini aytmabdi. Ya uning xoinligini deb bo'pti. Qanday shaklda xoinlik? Kompartiyaning xoinimi yoki xalqning xoinimi? Bir narsa demabdi bugun bu tentak bala. Biroq hozir bu vaziyatni ko'rsatdim deydi. Pat arada Jungo'da yangi bir vezir o'ttirg'i chiqdi. Bu vezir hozirgi Li Changmi emas. Bu sekretar hozirgi Xi Jinpingmi emas. Yangi bir odam o'ttirg'i chiqdi. Bu xabarmi hozir Jungo nazar torbiyatida ko'payib qoldi bu xabar. Tarixni eslab kelib. Selishtirib kelib. Hozir bu tunji qatim Suşavxaning qalamida chiqdi o'ttirg'a. Demak hozir Jungo vaziyati bir şey keldi. Yangi bir odam darhol o'ttirg'i chiqdi. Deydigan gapni Suşavxa aytyapti. Bizning bugungi so'zlaydigan eksimizning xabari mazmuni vatandosh nima deydik? Bir hafta ichida shuncha mablag' soldi, iqtisodga 4 kunlik dedi paychak bozori, iqtisodni rag'batlantirish dedi uy imorat bozori hozir hisobda gumron bo'ldi. Mush xabarlar va bosh so'zligimiz bo'yicha gumron bo'ldi. Buning keyingi natijasi endi ertadan boshlab o'ttirg'i chiqishi mumkin o'tadi.